siz hozir ko'chaga chiqishingiz kerak bo'ladi. Ko'chaga chiqqaningizdan so'ng kimni nomidan tashrif buyurganimizni bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, barcha-barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz. Bugun Shahriyor Vlogs hamda Buxoro tabriklari YouTube kanalining ijodiy jamoasi Olot tumaniga yetib kelganmiz. Bu yerda hozir 2,5 yildan buyon musofir yurt yurgan yana bir farzand, ya'niki Siroj akamiz nomlaridan ularning onajonlari Gulshaydoxon onajonimiz tabriklab, xursand etishga harakat qilamiz. Qo'limizda turgan ushbu shirinlik torti qolaversa guldasta va Qur'on kitob to'plamlari aynan onajonimizga topshiriladi va musofir yurtdagi farzandlar nomlaridan xursand etib yuzlariga ozgina bo'lsa-da kulgu tabassum ulasha olsak, farzandlari ham biz ham o'z o'ylagan niyatimizga yetishgan hisoblanamiz. Demak, hozir ularning xonadonlariga kirish jarayonida turibmiz. Bizni kuzatishda davom eting. Biz ayni paytda jonli ijrodagi taronalar bilan ularning xonadonlariga kirib borib, barcha-barchani xursand etishga tayyor holatda turibmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bu dargohga Gulshaydoxon onajonimizni qidirib keldik. Siz bilasizmi? Bugun sizni tavallud ayingiz ekan, to'g'rimi? Sizni tavallud ayingiz bilan chin yurakdan tabriklash maqsadida tashrif buyurdik. Har doim mana shunday yuzingiz kulgu tabassumga boy bo'lishini tilab qolamiz. Usmon bobo, sizdan, to'g'rimi? Sizni ham tabriklaymiz. Mana bugun qizalog'ingiz, albatta qutlug' yoshlar qarshilayaptilar. Sizni ham tabriklaymiz. Har doim sog'lik, salomatlik sizni tark etmasin. Onajon, nima deb o'ylaysiz? Hozir bizni kim yuborgan va albatta nima maqsadda yuborgan deb o'ylaysiz? Bilmasam, o'g'lim uzoqda. O'g'lingiz uzoqdalar, demak yubora olmaydilar, to'g'rimi? Ha, duolarim bor. Jigarlaringiz, tug'ishgan og'aynilaringiz deb o'ylayapsiz, to'g'rimi? Siz hozir ko'chaga chiqishingiz kerak bo'ladi. Ko'chaga chiqqaningizdan so'ng kimni nomidan tashrif buyurganimizni bilib olishingiz mumkin. Bo'ladimi, onajon? Bemor bo'lsa, agar uzoq istirob bosar tanamni, Robbim ayla ehtiyot xasta qilma onamni. Ularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. O'tinaman ey Tangrim, xasta qilma onamni. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Onamning ko'ngil ardog'i, jannat go'sham onam mani. Opamning ko'ngil ardog'i, jannat go'sham onam mani. Mening aziz umidvorim, kuzning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, kuzning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zining nuri onamdir. Yonginamdan hech jilmagan, allalabtinim bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan, ko'zining nuri onamdir. Qalbimda tilagim bidor, onajonim rahmat ming bor. Yuzlari nurdek onam bor, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir.
Rahmat. Onajon, ana endi menimcha topib bilasiz, to'g'rimi? Kimni nomidan tashrif berding? O'g'lim. Albatta, albatta. Yakka yagona o'g'lingiz Sirojiddin akamiz niyat qilgan ekanlar onajonimning tavallud ayyomlari munosabati bilan ularning yuzlariga ozgina bo'lsa-da kulgu tabassum ulasha olsam, men bundan o'zimni baxtiyor his etaman deya niyat qilgan ekanlar. Ushbu niyatlarga yetkazayotgan Alloh taologa hamd va sanolar aytamiz. Hozir o'zlari garchi musofir yurtda bo'lsalar ham, qalban men onajonim bilan birgaman deya alohida ta'kidlab o'tdilar. Qolaversa, onajonimga dunyodagi eng chiroyli guldastani topshiringlar, onajonim juda ham xursand bo'lsinlar dedilar. Ushbu jannatim onam deb yozilgan guldastani ayni paytda siz uchun topshiramiz. Qarsanglar chalib qo'yishlaringiz mumkin. Rahmatingiz katta. To'ylarimda ham shunday o'tiradi. Onajon xursand bo'ldingizmi? Bularni hamma-hammasi sizning xursandchiligingiz uchun. Doimo xursand holatda yursangiz, Sirojiddin akamiz uchun eng katta baxt mana shu ekan. Qolaversa, onajonim, bobojonim bizni namozlarda duo qilib yursinlar deya Qur'on Karim to'plamlarini niyat qilgan ekanlar. Ushbu Qur'on Karim to'plamlarini ayni paytda siz uchun topshiramiz. Qabul qilib olishingiz mumkin, marhamat onajon. Ayni paytda onajon, hammamiz jimlik saqlaymiz. Telefonni ham salgina pasaytirib qo'yasiz ovozini. Onajon, yuragingizdan hozir nimalar o'tyapti? Farzandingizga qanaqa tilaklaringiz bor, niyatlaringiz bor? Bemalol yo'lab o'tishingiz mumkin, marhamat. O'g'lima ilohim uzoq umr bersin, joni sog' bo'lsin. Bobosi ham yaxshi gullarini ko'rsin ilohim. Hech qachon kasal bo'lmasin, joni sog' bo'lib. Sho'rlari yuzlari yorug' bo'lib kelsin ilohim. Men baxtimga sog' bo'lsin, bobosi ham ko'rsin uning yaxshi gullarini ilohim. Rahmat. Rahmat deymiz kattakon. Qarsanglar chalib qo'yishlaringiz mumkin onajonimiz uchun. Rahmat. Ilohim ko'z tegmasin. Sizlar mehmonlar. Rahmat. Onajon, agarda xursand bo'lgan bo'lsangiz, farzandingiz o'z o'ylagan niyatlariga yetishgan hisoblanadilar. Qolaversa, Sirojiddin akamiz bilan gaplashganimizda bir narsani alohida ta'kidlab o'tdilar. Onajonimiz, bobojonimiz, qolaversa o'sha yerda yig'ilgan hamma yaqinlarimiz mana shu eng qadrli inson. Ularning borliklari, bizni hamisha mana shu yurtda yurgan holatda duo qilib yurishlari mana shu eng katta baxt deya alohida ta'kidlab o'tdilar. Ilohim, mana shunday fayzli kunlarda ular ham Fayzli xonadoningizga tashrif buyurganlarida quchoq ochib, peshonalaridan o'pgan holatda bolajonim, va nihoyat keldingmi deya kutib olish baxtiga muyassar bo'ling deya niyatlar qilib qolamiz. Kelinglar hammamiz birgalikda bir ovozdan tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz. Marhamat. Tabriklaymiz! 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 Ura! O'zi aslida mana shu yerdagi siz aziz barcha onajonlarimiz, eslab ko'ring onajon, Siroj akamiz yoshliklarda bedor tunlarni kunlarga ulagansiz, to'g'rimi? Bir qo'lingizda dunyoni, bir qo'lingizda beshikni tebratib, yemay yedirib, kiymay kiydirib, ularga go'zal tarbiyangizni bergan holatda katta qilgan ekansizki, bugungi kunga kelib mana mevasini ko'rib turibsiz. Ilohim, mana shunday fayzli kunlar xonadoningizda bardavom bo'lishini tilab qolamiz. Ular aytib o'tdilarki, o'sha paytda onajonimni tabriklay olmasam kerak, chunki ko'nglimdan to'lib toshib ketaman dedilar. Yuragimdagi hamma so'zlarni ham izhor eta olmasligim mumkin dedilar. Shuning uchun bitta maktub yuboraman. Albatta onajonim uchun o'qib bering, chunki musofir yurtda yurganimda ko'zimni yumsam onajonim ko'z oldimga keladilar. Shuning uchun ba'zan qog'ozga tushirib turaman, onajonimga maktublar yozib turaman, lekin uni yuborishga salgina uyalib turaman dedilar. Hozir o'sha maktublardan bir shingil o'qib eshittiramiz, xo'pmi? Bo'ladimi? Ungacha esa keling, birinchi navbatda o'zlaridan tinglab qolamiz, bo'ladimi? Tabrik so'zlari, marhamat. Siroj. Siroj aka, assalomu alaykum. Rahmat. Hozir mana onajoningizni yaqinroqdan sizga ko'rsataman. Faqat ko'zingizga yosh aylanmasin. Chiroyli niyatlar, tilaklaringiz bo'lsa, onajonimizga yo'llab o'tishingiz mumkin, marhamat. Onajonim, sizni yaxshi ko'raman. Doim biz ham baxtimiz, bobom mening baxtim. Doim sog'man. Rahmat, o'g'lim. Senga milayim, boshing omon bo'lsin. Sog' salomat ishlagin. Joning sog' bo'lsin. Umring uzoq bo'lsin. Rahmat kattakon. Farishta yuzli onajoningiz bor ekanlar, Siroj aka, nasib bo'lsa, ularni har doim duolar ostida qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, Alloh panohida yurishingizni tilab qolamiz. Hozir mana barcha yaqinlaringiz o'tiribdilar. Hammalari siz uchun bitta qarsak chalib berishadi.
ushbu qarsaklar siz uchun. Doimo sog'-salomat yurishingizni tilab qolamiz. Onajon, agarda siz xursand bo'lgan bo'lsangiz, farzandingizning bu qilgan xizmatlari Alloh taoloning oldida ibodat sifatida qabul bo'lishini tilab qolamiz. Chunki onalarga xizmat ko'rsatish, ularni yaxshi kunlarda yo'qlab qo'yish, eng asosiysi onajonlarning mazlum ko'ngillarini ko'tarish, ularga taskin bo'lish har bir farzandning ham qarzi, ham farzi hisoblanadi. Farzandlaringiz mana shu farzlarni ado etib yursa hech qachon charchamasinlar degan niyat qilamiz. Qolaversa shirinlik tortlari turibdi. Shirinlik tortlari ham ayni paytda siz uchun topshiriladi. Marhamat. Rahmat. Va nihoyat Siroj akamizning chiroyli maktublariga navbat yetib keldi. Ushbu maktubni ko'zlarini yoshlar bilan yozgan ekanlar. Onajonimga albatta o'qib beringlar dedilar. Hozirga aytiladigan barcha niyatlar Siroj akamizning yuraklaridagi so'zlar hisoblanadi. Assalomu alaykum, biz uchun qadrli bo'lgan mehribonimiz, aziz insonim, jannatdagi gullar kabi go'zalimiz, xurlar kabi betakrorimiz bo'lgan mehribon onajonim. Bugungi shukrona kuningiz, go'zal yoshingiz bilan sizni samimiy muborakbod etaman. Volidam, sizday inson biz uchun hech qayerda yo'q. Baxtimizga doimo sog'-salomat yuring. Onajonim, siz boshimizdagi tojimizsiz. Hamisha har dam bobom bilan ikkingiz o'zingizni ehtiyot qiling. Sizni hamma-hammamiz yaxshi ko'ramiz. Ba'zan ko'nglingizni og'ritgan bo'lsam, bilib-bilmay bir gapni ikki marta qaytargan paytingizda, ovozim ko'tarilganda siz ranjib qolgan bo'lsangiz, sizdan kattakon uzr so'rayman. Onajon, tavallud topgan kuningiz yana bir bor muborak bo'lsin deya xatlarga yakun yasaganlar. Sizni yana bitta inson xursand qilmoqchilar. O'sha inson hozir ayiqchaning ichiga kirib olganlar. Toping-chi o'sha inson kim? O'zimizni bilmayman. Kim deb o'ylaysiz? Hozir kim yetishmayapti mana shu davramizda? Shu paytgacha bor edi, hozir esa yo'q. Bekzat miya? Qani hammamiz uchgacha sanaymiz. Ayiqchamiz o'zlarini ko'rsatadilar. Hammamiz. 1 2 3 Rahmat. Xolajoningizni quchoqlab qo'yasiz, marhamat. Rahmat. Xursand bo'lgan bo'lsangiz, hammamiz o'z o'ylagan niyatimizga yetishgan hisoblanamiz onajon, lekin bu hali hammasi emas. Xursandchiligingizni yanada ko'tarish maqsadida hozir sho'x qo'shiq yangraydi. Hamma raqsga chorlaysiz. Bo'ladimi shunaqa qilsak? Hamma raqsga tushsin deb taklif qilib qo'yinchi, marhamat. Hamma raqsga o'ynasin hamma. Marhamat. Davrada katta gavhar kim bu o'zi, kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom bitta o'zi, bitta o'zi. Malikalar ham jim tursin. O'rnini hech kim bosolmas. Uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosolmas. Uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha bu mani onam bo'lar, qirolicha bu mani onam bo'lar. Mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar. Qirolicha, qirolicha, qirolicha bu mani onam bo'lar, qirolicha bu mani onam bo'lar. Mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar. Qirolicha, qirolicha, qirolicha. Do'stlarim chekkada tursin. Menga o'tarkin qani, kimning so'zi, kimning so'zi? Yorim ham indamay tursin. O'rningiz hech kim bosolmas. Sizni hech alishib bo'lmas.
siz hech kim bosolmas sizni hech alishib bo'lmas qirolicha bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bilar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bilar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 Canım, canın sağ bolsun, ömrün uzak bolsun. Atamning, oğlunning, bizning baxtimizga sağ salamat bol. Dünya turguncha tur. Hech qachon kasal bo'lma. Eng yomon kuning shunday bo'lsin. Ilohim, senga uzoq umr bergan bo'lsin, Allohim. Har doim uyingda yaxshi kunlar bo'lsin. Hammamiz sening yaxshi kuningda, yoningda, atrofingda tirgak bo'lib bir yoqadan bosh chiqarib, tani joning sog'ligini so'raymiz. Hech qachon kasal bo'lma. Rahmat. Mana bu mehmonlarimiz ham sizlar ham xush kelibsizlar. Sizlarga ham ishlaringizga omad. Tani jonlaringiz sog' bo'lsin, yo'llaringiz oq bo'lsin. Boshlagan xayrli ishlaringiz omadli bo'lsin. Ota-onangizning baxtingizga, oilangizning baxtingizga sog'-omon bo'linglar, xush kelibsizlar. Rahmat. Rahmat katta, rahmat. Marhamat, davom ettiramiz opa. Singlim, sen uzoq umr tilayman. İlahim, oğling baxtini gör ilahim, yaxshi günlerini gör. Atam, oğling canın sağ bolsun. Şularning baxtina sening ham canın sağ bolsun. İlahim, sağ salamat işlab niyetlerini yetkiz. Sizlere ham katta rahmat. Rahmat. Ayiqchamizdan chiroyli niyatlarni hozir tinglab qolamiz. Bekzod aka, marhamat, yaqinroq tashrif buyurasiz. Akmal aka, siz ham keling yaqinroq. Avvalambor, assalomu alaykum. Sizlar ham rahmat kelganingiz uchun. Xolajon, sizni tabriklayman. 100 yoshlarga kiring. Shunday o'g'lon gullarning ko'pini ko'ring. Sizlarning baxtingiz doim sog' bo'ling. Rahmat kattakon. Sizning ham baxtingizlarni yaxshi bitirib, oliy baholarga. Assalomu alaykum. Kelganingizga rahmat kattakon. Hammangizga sizni ham tabriklayman. Sizlar bilan bu ham baxtingiz sog' bo'ling. Baxt to'ylarda ham shunday o'tiradik. Rahmat. Senin yaxshi günlerinde ilahim, beçelerin yaxshiliklarını gör, ilahim, niyetlerine yetsin hem. Ketti rahmet. Onacığım, bunlar kim buladılar? Bu, hem kızım hem ciyenim bu. Marhamat, bunlardan hem çıralı niyetlerini dinle kulağımız. Assalamu alaikum, tebrikliyim ben Dolgen Konis bilen, ilahım umriz uzak bozun. Hem öyle gen niyetlerinizi getirin. Rahmet. Sıracık hem, boycanım hem, bahtiye sağ olayım. Allah'ım Allah'ın hatını koruyun. Tebrikliyim. Rahmet kızım, rahmet. Kette rahmet. Senin sağ salamet gelin. Diplomlarını alın. Rahmet. Rahmet amacım. Rahmet. Her doyun sağ salamet yürüyüşüzde. Tılap kolamız anacan. Anacan deyip yığlamagen yürek yürekmez. Anacanım siz kırsam, cennet gerekmez. Kuz yaş toker menin kılgen nolam uçun. Uzi yemeydi deydi fakat bolam uçun. Men bereyin savabımını fakat yine siz uçun. Cennetlerden uzge tilek tilek emez. Ona canımsız kirsam cennet gerekmez. Makke yu Madinege uzum olup boray. Yüregimge Allah namını solup boray. Ona can sizning daim duayingiz olay. Yulduz oysiz falak falak emas, onajonim siz kirsam jannat kerak emas. Ushbu so'zlarni Siroj akamiz nomlaridan qabul qilasiz onajon. Siz xursand bo'ldingizmi? To'g'risini ayting. Ha, albatta, men kutmagandim men icham. Lekin biz ozgina Siroj akadan xafa bo'ldik, bilasizmi nimaga? Siroj akadan so'radik, onajoningiz necha yoshga kiryaptilar deb so'raganimizda ular bizni aldashibdi. Mana o'zingizdan so'rab ko'ramiz. Necha yoshga kiryapsiz? 46 mi öldürdüm, 47 mi karadım. Gördünüz mü? Siz hem bizden aldap durupsuz. Siz hazır 18 yaşlı kız alalı etirirsiniz. İlahım, her daim yaş görünü birin anacan. Yüzünüzden kulgu tabasım, hiç kaçan arınmasın. Ozu bu hayatımızda iki taifa farzantlar bularken, ular umuman mehnat kılmasından uyda yata versen bularken. Birinci taifası anasını razı kılgen. Onun duasını olgen farzantlar mehnat kılmasa ham.
Alloh taolo ularga qayerdandir barakasini berar ekan. Ikkinchi toifasi esa onasini rozi qilmagan, duosini olmagan farzandlar ham mehnat qilmasa bo'lar ekan. Chunki ular qancha mehnat qilsa ham barakasi bo'lmas ekan. Shunday ekan, farzandingizni, Siroj akamizni qayerda bo'lishlaridan qat'iy nazar Alloh taolo barakalarini ato etsin degan niyatlar qilamiz. Yana bir bora tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Ularni bitta narsa asrab turadi. Siroj aka aytib o'tdilar, onajonimni bitta narsalarga muhtojman dedilar, ya'niki duoingizga. Onalarning duosi bevosita Alloh taologa yetib boradi. Shunday ekan, hozir hammamiz qo'limiz duoga o'tsak, farzandlaringiz bir shirin duoingiz bilan siylab qo'yasiz. Marhamat. Iloho amin. Ilohim, dunyomiz tinch bo'lsin. O'g'lim ham yaxshi ishlab kelsin, joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, yuzi yorug' bo'lsin. Sog' salomat musofir yurtlardan yuzi yorug' bo'lib kelsin ilohim. Dinch bo'lsin hamma yurtimiz. Amin. Allohu akbar. Rahmat deymiz, kattakon rahmat. Onajonimdan chiroyli yaxshi ta'lim tarbiya olganman dedilar va albatta onajonimga ta'lim tarbiya bergan bobojonimdan ham chiroyli duolarni olib kelinglar dedilar. Hammalarini bitta shirin duoingiz bilan siylab qo'yasiz. Marhamat. Ha, ilohim amin. Xo'sh, Gulshaydan do'lan gunikani uzoq umr bersin. O'g'lini ham sog'lik salomatlik bersin. Doim dinch, totuv yashali umr ulab ber. Alloh haqqi. Men dinlaham bor. Rahmat. Rahmat. Musofir yurtda yurgan Siroj akamiz sizga kattakon salomlarni aytib yubordilar. Bobojonimiz har doim boshimizda omon bo'lib yursinlar. Hamma farzandlarini duolar qilib yursalar, biz uchun eng katta baxt mana shu dedilar. Qo'lingiz silkitib qo'yasiz, o'zlaringizni kuzatib turibsizlar. Qirolicha bu mani onam bo'lar, qirolicha bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar. Qirolicha, qirolicha, qirolicha bu mani onam bo'lar, qirolicha bu mani onam bo'lar.